Assalomu alaykum barchaga. PS13 dan yashadigan muxlislari. Saloh boshqa revolyutsiya qilib beraman degandim. O'shanga hozir bornacha tayyorladim. Uncha nomasi sal pal grafikalarni, orqa videolarini o'zgartirib berdim. Studiyamiz yopiq bo'lgani sababli karantinga. Shunga uyda, uy sharoitida o'g'layapmiz. Bu zagruzkalarda ham Liverpool'daki ketadi nasip de xolası. Şuna qilib yasaymiz. Hozir Juventus ko'p turibdi. Çünkü xonamızda ventlar hamma narsa qolib ketgan, shu sababli ko'p fayllar uyda yo'q. Mana bu yerga xolasangiz yana Saloh deb videosi bor, o'shani qo'ysam bo'ladi boshiga. Kirish videosida. Bu yerga Salohdagi turib, rasmi turib. Bu yerga mana shu paket 6 versiya 1.4 bo'la hozir mana turibdi. Biz hozir prosta hozir videosini ko'rsataman. Orqa foniga qo'yilgan muzikasi bilan. Salohdagi muxlislari uchun